etadi. Xabar berib borayotganimizdek, poytaxtimizda InnovikUz innovatsion g'oyalar haftaligi boshlangan. 30 dan ziyod mamlakat, nufuzli xalqaro tashkilot va kompaniyalar vakillari, ilm-fan va innovatsiyalar sohasidagi yetakchi mutaxassislar ishtirok etayotgan forum kuning ikkinchi qismida ham o'z ishini davom ettiryapti. Xo'sh, ushbu haftalikni onlayn yoritib borish qanday kechyapti? Bunda qanday imkoniyatlardan foydalanilyapti? Ushbu jarayonlar ijodiy jamoamiz ham kuzatmoqda. Ayni paytda hamkasbim Muqaddam Alimardonova biz bilan jonli aloqada. Marhamat, efirdasiz. Tafsilotlar bilan tanishtirishingiz mumkin. Oldingi soatlarda informatsion dasturlarimiz orqali xabar berganimizdek, bugundan innovik.uz, ya'ni innovatsion g'oyalar haftaligi o'z ishini boshladi va bugun birinchi kundanoq 10 ga yaqin tadbirlar, ko'rgazmalar va taqdimotlarga start berildi. Va mana shu taqdimotlar va tadbirlar chog'ida jonli efirlar orqali biz sizga ana shu jarayonlarni yoritib bordik va mana endi bizni qiziqtirgani onlayn platforma, ya'ni tadbirlar, anjumanlar o'tkazishda yangicha format deb qaralayotgan mana shu onlayn platforma ishtirokchilarga qanday imkoniyatlarni taqdim etmoqda. Mana shu siz ko'rib turganingiz onlayn platformani qo'llab-quvvatlash markazi hisoblanadi. Ko'rib turganingizdek, bu yerda hozir mutaxassislar ish jarayonlari bilan band. Ular nafaqat o'sha platformani nazorat qilib borishadi, balki ishtirokchilarga noqulayliklar tug'dirmasligi uchun turli xil programmalar orqali bu platformani takomillashtirib borish vazifasini ham bajarib borishyapti. Va hozir ana shu platformada 83 ga yaqin stendlar mavjud va bu stendlarning 30 ga yaqini xalqaro stendlar hissasiga to'g'ri keladi. Xo'sh, bu platforma ishtirokchilarga qanday imkoniyatlarni taqdim etadi? Hozir bu haqda bizga Innovatsion rivojlanish vazirligining matbuot xizmati rahbari Nazokat Abduqunduzova ma'lumot beradilar. Nazokat opa, aytingchi, ayni vaqtda qancha ishtirokchilar platformani kuzatib borishyapti va mana shu yangicha format deb qaraganimiz bu tizim anjumanlar o'tkazishda qanchalik o'zini oqladi deb ayta olamiz. Platformamiz bugun soat 8 dan boshlab ishga tushdi va shu qisqa fursat davomida, demak, Innovik sahifasini o'ziga 17,5 ming kishi kirdi. Ulardan, demak, 2570-tasi o'sha nimaga ro'yxatdan o'tdi, chunki yetta hozir ko'rsatamiz, ro'yxatdan o'tish tizimi bor. Qisqagina, oson, har qanday odam, kompyuterni hatto uncha tushunmagan odam ham bemalol kirishi mumkin. Ana shu odamlar 4618, mana bu statistikalar hammasi, agar hozir mana 14-19 bo'lgan bo'lsa, demak, o'sha paytda mana hozir real kuzatib boryapmiz. Ha, demak, 4618 martda, demak, o'sha ko'rgazmani, bizning onlayn ko'rgazmamizni ishtirokchilar aylanib ko'rib chiqishdi shu paytga qadar. Endi tashrifchi eng qizig'i, demak, baribir ham onlayn bo'lgandan keyin yoshlar kirar ekanda. O'shaning uchun ham o'rtacha yoshi shu tashrif buyurganlarni 29 yoshligini mana ekranda ko'rishingiz mumkin. Demak, ana shu ma'lumotlarni ham aniqlay olasiz. Albatta, va bu hamma uchun ochiq, faqat bu siz uchun men ko'rsatmayapman, balki shu saytimizga, portalimizga kirgan har qanday inson o'zi ko'rishi mumkin. Nech kishi, qachon, nech kishi kirdi, ularning o'rtacha yoshi, demak, barcha statistikalar bular shaffof qilib ko'rsatilgan, bu ham bo'lsa juda ham muhim. Endi hozir kelinglar mana shu portalni o'ziga qana qilib kirishi ko'ramiz. Birinchidan mana portalni innovik.uz deb yozgandan keyin mana bunaqa ikkita anaqa chiqadi, haligi tugmalar chiqadi. Ro'yxatdan o'tish degan tugmani bosilsa, demak, ro'yxatdan o'tiladi. Mana bu ro'yxatdan o'tib, demak, ismi, familiyangiz yozilgandan keyin, demak, mana sizda elektron pochtangizni kiritasiz, parolingizni kiritasiz va kirish tugmasini bossangiz, o'sha portalda paydo bo'lasiz. Portalda paydo bo'lganingizdan keyin birinchi bizni innovatsion rivojlanish vazirligimizni binosi ko'rinadi. Hozir o'tib ketdi. Demak, o'sha binodan xuddi binomizga kirib kelayotgandek o'zingizni his qilib kiraverasiz. Sizni u yerda virtual gid kutib oladi. Mana virtual O'zbekiston Respublikasida ilk bor onlayn shaklda tashkil etilgan Innovik.uz innovatsion g'oyalar ko'rgazmasiga xush kelibsiz.
Энди, ага, вот. Энди бу ерда мана мамнака жуда ям содда курилган. Биринчидан мана бу агар булага ахамият берадиган бўлсак, демак, лойиҳалар банки бор. У ерга кириб ўзингизни лойиҳаңизга ташлашингиз мумкин. Ғоялар банки бор. У ерда истаган одам ўз ғоялари ёзиб қолдириши мумкин. Уларга кейин, масалан, инвесторлар ёки бўлмасам қанақадир давлат ташкилотлари мурожаат қилиши мумкин. Демак, сувенирлар магазини бор, масалан, Innovik ўзингиз учун нима қилиши буйртма беришингиз мумкин. Масалан, Innovik деб ёзилган кепкамы ёки бўлмасам футболкамы харид қилиб олишингиз мумкин бўлади. Бу ерда бўлса, ўша ҳалиги кўрганимиз статистикалар билан танишиб борасиз. Энди кўргазмага ўтиш учун мана бу тугмани одамча шаклидаги демак нимани боссак, ўша нимани ўзига кирамиз. Энди яна битта жиҳатга аҳамият бермоқчиман. Мана бу яна ёшларимиз билишади, VR кўзоинак. Mana shu ko'zoynakni taqib olsangiz, xuddi ichida yurgandek bo'lasiz. Ya'ni ekrandan ko'rmaysiz, balki o'sha ko'rgazmani ichida yurgandek ko'zingizda tasavvur paydo bo'ladi. Mana birinchi, demak, mana bu yerda mana hozir o'rtasiga kirdik. Agar kartaga qaraydigan bo'lsak, kartani ko'rsatib berasizmi? Xarita, karta. Kartaga kiradigan bo'lsak, mana bu bizni demak, o'sha ko'rgazmani stendlari joylashgan. Mana bu yerda vazirligimiz hamkorlari va vazirligimiz huzuridagi tashkilotlarning loyihalari, demak, qilingan ishlari, ishlanmalari namoyish etilgan bo'lsa, bu yerda bo'lsa qolgan, demak, ishtirokchilar haqida turli ma'lumotlarni olishingiz mumkin bo'ladi. Mana masalan, mana bu platformaga keldik. Platformani o'zida ham shu platformaga tegishli bo'lgan, masalan, platformani egasi sizni kutib oladi. Bular ham ma'lumotlar beradi, ha. Mana bularni ham yoqib ko'rsatishimiz mumkin. Endi bu yerda axborot texnologiyalari va real voqelik bilan to'ldirilgan sohasidagi so'nggi innovatsion ixtirolar namoyish etilgan. Bo'ladi. Yaxshi. Mana endi qaranglar, har bitta platformani oldidim. Mana bunday uch burchak shaklidagi nima bor? Shuni agar belgilar bor, agar bossangiz veb-sayt, Telegram, WhatsApp deyilgan, mana shu demak, korxonani egasi bilan bemalol gaplashib, aloqaga kirishingiz mumkin bo'ladi. Shartnoma tuzmoqchimiz. Ular mahsulotingizni qiziqtirib qoldimi yoki bo'lmasam o'zingiz ular uchun qanaqadir xizmatlar yoki mahsulotlar taklif qilyapsizmi? Bemalol o'sha muloqotga kirishingiz mumkin bo'ladi. Endi mana yo'g'iga o'tamiz. Sal narroqqa bu bu masalan o'sha John Deere degan qishloq xo'jaligiga bag'ishlangan Amerikani bu demak anaqasi korxonasi. Mana bu yerda ham demak o'sha korxonaning egasi bizni kutib oldi, salomini aytdi. Endi mana masalan mana bu knopka, mana masalan bu har xil standlar qo'yilganda kimdir kitob qo'ygan, kimdir video masalan bular endi mana videosini namoyish etgan ekan. Demak o'sha korxonasi o'zining ish faoliyati haqida. Ish faoliyati haqida nima gapirib beradi, ma'lumotlar beradi. Mana marhamat. Endi yana o'tamiz. Hozir biz sizlarga Orol dengizi bilasizlar, prezident huzur prezident O'zbekiston Respublikasi prezident huzuridagi Orol bo'yi xalqaro markazi bor. Ana shu xalqaro markaz haqida ham ma'lumotlar olishingiz mumkin. Ularning ham stendi shu ko'rgazmada joylashgan. Nazoga topa rahmat qimmatli ma'lumotlaringiz uchun. Aziz teletomoshabinlar, ayni vaqtgacha 55 dan ortiq xorijiy mamlakatlar vakillari aynan mana shu platforma orqali onlayn tarzda mana shu innovik.uz innovatsion g'oyalar haftaligini kuzatib borishyapti va biz ham bugun hozir ayni vaqtda soat 2:00 da ilmiy intellekt bo'yicha intellektual mulk bo'yicha hozir seminar bo'lib o'tayapti va biz ana shu tadbirlarni kuzatib boramiz va kelgusi soatlarda barcha tadbirlar haqida sizga ma'lumot berib boramiz. Yetkazilgan ma'lumotlar uchun rahmat. Ushbu haftalik tafsilotlarni kelgusi dasturlarimizda ham e'tiboringizga havola etib boramiz. Hozircha xayr, salomat.